Assalomu alaykum, qadrli aka-ukalar. Hop, 21 dan 23 tayyor chiqib qoldi, akalar. Nomer alohida kelgan, mashina o'zi alohida. 21 dan 23 qilingan. Tayyor, 100 ming yurgan. Akam пробег i halol deyaptilar. 2008 mashinani yili. Полный salonlari bilan 23 qilingan. Mana salonlari yangi, oq salon taqilgan. To'yga chiqib tirikchilikni qilib olaman deydiganlarga звёздный небо largacha qilib qo'yibdilar потолок larni. Свежий, hali to'y ko'rmagan mashina, tayyor. Olib soqqani qiladigan joyi akalar. Ya'ni tirikchilik qilaman degan akalarga sotiladi mashina. Mana orqalari. To'rtta balon diskasi yangi. Shuni bitgan, hali yurmadi ham. Tomidagi antennalarigacha olib tashlab, 23 лобовой qilib, 23 taka qilib ajratib. Ular okamgilar. Bosib oladigan joyi, akalar. Narxini akam o'zlari nomerlarini qoldiraman, o'zlariga bemalol telefon qilib narx navosini kelishib malaka qilib yuboradigan joyi. Отсек lari mana. 3,5 motor, 100 ming yurgan. Bunaqasi kamdan kam, akalar. Bagaj holatlari, akalar, mana идеальный bo'lib turibdi. Запаска lari mana. Manimcha tushmagan запаска hali. Bagaj чехол lar hamma narsa qo'yilgan, mana чёткий. Bosib oladigan joyi, akalar. Telefon nomer qoldiraman, bemalol aloqaga chiqaverasizlar akamga.